Hozir siz g'alati, ammo haqiqat bo'lgan hikoyani eshitasiz. Tarix misol bo'lishchi Gary Goodini ismli ko'zboylovchi istalgan qamoqxonadan qochib ketishligi mumkin ekanligini aytgan. Goodini istalgan qamoqxonaga kirib, u yerdan osonlik bilan chiqib ketishligini ta'kidlagan edi va u shunday dedi: "Men bu yerdan bir soat ichida chiqib ketaman, hech qanday muammolarsiz." Bu gaplar janubda joylashgan juda qadimiy qamoqxonaga yetib bordi va Goodinini u yerga chaqirishdi. Tomoshaga juda ko'plab odamlar to'plandi. Xullas, Goodini qamoqqa tashlandi. Qamoqxona eshiklari yopildi. Goodini temir panjalar ichkarisida qoldi. Ichkariga kirgandan so'ng Goodini birinchi galda xotirjamlik bilan paltosini yechdi. Keyin esa kamarini bo'shda boshladi. Aynan hamma sir uning kamari ostida yashiringan, taxminan 20 santimetr keladigan, juda qattiq va ammo juda egiluvchan po'latlarda edi. Goodini ishga kirishdi. Taxminan 30 daqiqalarcha Goodini bilan ishonch birga edi. Bir soatlarga yaqinlashgach, Goodini ishonchini yo'qotib, qaror terga tusha boshladi. Ammo harakatdan to'xtamadi. Temir eshiklarni qimirlata boshladi. Silkitib-silkitib oxir eshik qulfini ochdi. Aslida chunki bu eshik hech qachon qulflanmagan edi. Gapim ehtimol g'alati tuyular, to'g'rimi? To'g'ri. Eshik qulflangani rost. Faqat Goodini xayolida edi. Ya'ni bu eshik Goodini yopiq deb o'ylamaguniga qadar ochiq edi. Va Goodini harakat qilmaguniga qadar yopiq edi. Goodini harakat qildi va uddaladi. Hayotingiz davomida qancha eshiklar bor deb o'ylaysiz? Ehtimol ko'pdir. Ko'p xarq xayollar bilan ruhiy qamoqxonangizga necha marta mahkum bo'ldingiz? Qadimgi Afrika tub aholisining bir gapi bor. Ya'ni, ichingizda dushmanlik tushunchasi bo'lmaguniga qadar tashqi taraflama dushman bo'lmaydi. Siz ko'rishingiz kerak bo'lgan kuchlarning eng qudratlisi bu sizning fikringiz. U sizga yolg'on gapiradi. Sen buni qila olmaysan deydi. Sen bu uchun yaratilmagansan deydi. Sen hali tayyor emassan deydi. Lekin siz shunchaki bu qo'rquvlaringizga rahmat etib, yo'lda davom eting. Chunki Goodini buni isbotini bizga ko'rsatdi. Siz yopiq deb o'ylasangiz eshiklarni, unda yopiq bo'ladi. Siz ochiq deb o'ylasangiz, unda eshiklar ochiq bo'ladi. Harakatdan to'xtamang. To'xtamang.